Ukrainadagi solidar tuzkonlari yer osti g'orlari turizm o'choqlaridan biri bo'lib kelgan. Lekin shaxtalar 2023 yil boshidan beri yopiq. Rus armiyasi 2023 yilning boshida hududni qo'lga kiritgan edi. Shunday bo'lsa-da, Ukrainaning United 24 mablag' yig'ish platformasi bu joylarni odamlarga tanishtirishda davom etishga ahd qildi. Коли був окупований Солідар, Росія 2023 yil fevralida Солідарни egallaganida ushbu shahar tarixini aytib beradigan va dunyoga noyob tuzkonlarimiz, har bir shahri uchun kurashayotgan Ukraina haqida hikoya qiladigan loyihalar haqida o'ylay boshladik, deydi platforma koordinatori. Те, що Україна бореться за кожне своє місто. United 24 сай harakatlari bilan Minecraft video o'yiniga Солідар tuzkonlari ham kiritildi. Minesold seriyasida 16 ta joy, 500 kilometrdan ortiq tunnellar aks etgan. O'yinchilar kristallarni yig'ib chiqadi. Minesold svit Minesold dunyosi Solidarga bag'ishlangan. O'yinda yutish uchun onlayn sayohatingiz davomida hikoyalarga diqqat bilan quloq solishingiz kerak. Kristallarni to'plashingiz kerak bo'ladi, deydi Chris. Ти маєш зібрати 140 кристалів. O'yinchilarga yordam beruvchi elchilar bor. Ular orasida asli kelib chiqishi ukrainalik bo'lgan kanadalik teleyulduz Ketrin Vinik, Virgin Group asoschisi Richard Branson, Nobel mukofoti sovrindori Paul Nurse, aktyor Misha Collins, futbolchi Aleksandr Zinchenko, ukrainalik aktrisa Ivana Sakhno va amerikalik astronavt Scott Kelly kabi mashhurlar bor. Tuzkonlarida juda ko'p yashirin joylar bor. Siz u yerda kristallarni qidirasiz. Shu asnoda bolalar Solidar va uning tarixini o'rganadi, deydi Kelly. Kelly urush boshlangandan beri Ukrainaga yordam berib keladi. U Kiyevdagi Ahmatat bolalar kasalxonasiga ham tashrif buyurib, bu dunyodagi orzular deb nomlangan kriptografik kolleksiyasidan tushgan 500 ming dollardan ortiq daromadini hadya qildi. Bu men uchun hayotimdagi 5-chi eng mazmunli sayohat bo'ldi. Avvalgi 4-tasi kosmosga sayohatlarim, deydi astronavt. Dasturchilar o'yinda shaxtalarni aks ettirish uchun Solidar konlarini boshqargan Artemisel kompaniyasi ishchilaridan maslahat oldi. Там піднімали повітряну кулю. Sayyohlar uchun konda sayohatlar uyushtirilardi. Futbol o'yinlari tashkil etilgan, havo shari uchirilgan, Ginnessning rekordlar kitobiga kirgan tadbir, deydi shaxtyor Bandrievskiy. Dasturchilar unga murojaat qilganda Bandrievskiy buni o'zining sobiq ish joyini 6 yoshli qiziga ko'rsatish uchun bir imkoniyat sifatida qabul qildi. Ukraina terrorchilardan ozod qilinganda biz qaytamiz, chunki bu bizning uyimiz, deydi u. Minesold o'yinchilari Ukraina maktablariga pul jo'natish uchun maxsus QR koddan foydalanishi mumkin. United 24 platformasi koordinatorining ta'kidlashicha, o'yin chiqqandan keyin bir hafta ichida 100 ming dollardan ko'proq pul yig'ilgan. Mablag' Dnepr viloyatida Rossiya raketasi hujumiga uchragan maktabni tiklashga ishlatiladi. Anna Kostuchenko, Oydin Sadullayeva, Amerika ovozi uchun.